30 yaşar bu Ukrayna harbisinin taxallusi italyalik. Bugün u safdoshlari bilan birgalikda Donbasdagi Rossiya pozitsiyalariga Italiya minomyotlaridan zarba bermoqda. Biz hozir Italiya minomyotlaridan foydalanyapmiz. Snaryadlar esa Amerikaniki. Bu snaryadlar ancha yaxshi. Bizdagi snaryadlar 60 kalibrli edi. Hozirgilari esa 120 kalibrli. G'arb davlatlari Ukrainani Rossiyaga qarshi urushda qurol-yarog' bilan ta'minlab kelmoqda. Buxarestdagi uchrashuvda NATO Ukrainani qo'llab-quvvatlashni to'xtatmasligini bildirdi. Ukrayna urushining 280-chi kuni xronikasi bilan Praga studiyasida men Hurmat Bobojon. Assalomu alaykum. Rossiya mudofaa vaziri Sergey Shoygu Kreml 2023 yilda yadro arsenali uchun infratuzilma barpo etishga alohida e'tibor qaratishini ma'lum qildi. 2023 yilga mo'ljallangan yirik qurilish obyektlari ro'yxatini shakllantirishda strategik yadroviy kuchlar manfaatini ko'zlagan holda qurilishlarga alohida e'tibor qaratiladi. Shoygu shuningdek Rossiya raketa kuchlarining jangovar imkoniyatlarini yaxshilash ustida ishlayotgani va yangi raketa tizimlari uchun inshootlar qurayotganini xabar qildi. Rossiya 6000 ga yaqin jangovar yadro kallaklaridan iborat arsenalga ega yagona davlat hisoblanadi. Vladimir Putin Ukrainaning Rossiya tomonidan anneksiya qilingan hududlariga ishora qilib, Rossiyaning hududiy yaxlitligini barcha mavjud vositalar bilan himoya qilishga tayyorligidan ogohlantirgan. O'z navbatida Washington ham Rossiyani yadro qurolidan foydalanishning ayanchli oqibatlaridan ogohlantirgan. Frontdan olingan xabarlar. 35 yoshli Petro ismli Ukrain harbiysi qish sharoitida jang qilish mashaqqatlarini sanaydi. Umuman olganda ahvolimiz yaxshi, biroq sovuq va yomg'irli ob-havo vaziyatni biroz qiyinlashtirmoqda. Atrof loy, buni o'zingiz ham ko'rishingiz mumkin. Bugun biroz quridi, lekin nima bo'lganda ham chidaymiz. Kuchli yomg'ir va ob-havoning sovushi frontning ikki tomonidagi 10 minglab Ukrain va rus askarlari uchun vaziyatni yanada murakkablashtirmoqda. Biroq Londondagi Qirollik Birlashgan Xizmatlari instituti tahlilchisi Jek Votling qishki ob-havo Ukraina armiyasiga yordam berishi mumkinligini ta'kidlamoqda. Uning fikriga ko'ra, Ukraina qo'shinlari yaxshi holatda, quruq va issiq, askarlar ham issiq kiyimlar bilan ta'minlangan. Rossiya armiyasiga yangi chaqirilgan rus harbiylari esa aksincha uzoq vaqt jang maydonida harakat qilish ko'nikmasiga ega emas. Qolaversa, rus askarlari qishki kiyim kechak bilan ham ta'minlanmagan, deydi tahlilchi. Albatta, Vladimir Zelenskiy frontda vaziyat og'irligicha qolayotgani, Rossiya kuchlari Donbas va Kharkov yo'nalishida oldinga siljishga urinayotganini bildirdi. Situatsiya na fronti skladna. Front chizig'ida vaziyat og'ir. Katta yo'qotishlarga qaramay, dushman hali ham Donetsk va Lugansk viloyatlarida olg'a siljishga hamda Kharkov viloyatiga kirishga urinmoqda. Dushman janubda qandaydir o'zgarish qilishni rejalashtirmoqda. Ukrainaning sharqiy Donbas viloyatini o'z ichiga oluvchi Lugansk va Donetsk viloyatlarida bir necha oydirki shiddatli janglar davom etmoqda. Ukrainaning birinchi xonimi Olena Zelenskaya Londonda tashkil etilgan Rossiyadagi urush jinoyatlari nomli fotosuratlar ko'rgazmasini ochib berdi. Ukrainada Rossiyaning 40 mingdan ortiq jinoyatlari ro'yxatga olingan. Men bu fotosuratlarga nigoh tashlashingizni xohlayman. Shunda Ukrainadagi urush haqidagi mavhum fikrlaringiz haqiqatga aylanadi. Londondagi Portukulis uyida Zelenskayga Buyuk Britaniya parlamenti spikeri Lindsey Hoyl va ukrainalik tadbirkor hamda ko'rgazma homiysi Viktor Pinchuk hamrohlik qildi. Holding ta'kidlashicha ko'rgazma Ukrainaning Rossiya bosqini davridagi haqiqatlarni ochib beradi. Tinch aholini yo'q qilishga qaratilgan vahshiylikni ko'rsatadi. Hozirda ukrainalik tergovchilar Rossiya sodir etgan urush jinoyatlariga dalil sifatida Kharkov shahrida minglab raketa snaryadlari bo'laklari, bomba parchalarini yig'moqda. Rossiya bu qurollardan tinch aholi turar joylari, fuqarolik infratuzilmasi, shifoxonalar, ko'p qavatli uylar, noharbiy bo'lgan xususiy va davlat korxonalariga hujum qilishda foydalangan. Rossiya kuchlari bir necha oydirki Ukrainaning ikkinchi yirik shaxsi bo'lmish Kharkovni artilleriya va raketalardan o'qqa tutib keladi. Xalqaro qonunlarni ochiqdan-ochiq buzilishi deya ta'riflangan
Hujumlarda ko'plab tinch aholi halok bo'ldi, shifoxonalar, maktablar va uylar vayron bo'ldi. Chubenkoning bildirishicha to'plangan raketa va snaryad parchalari xalqaro jinoiy sud ekspertlari va tergovchilar tomonidan tekshirilmoqda. Katta yettilik guruhi Ukrainaga urush jinoyatlarini tergov qilishda yordam beradi. Kecha bo'lib o'tgan G7 adliya vazirlarining ilk tarixiy yig'ilishida Rossiya rahbarlari ustidan xalqaro jinoiy sudga tortish muhokama qilindi. Wir fühlen uns dem Wert der Humanität, der Menschenrechte. Harbiy jinoyatchilar o'zlarini istalgan joyda xavfsiz his qila olmasligi kerak va bu bo'lishi ham mumkin emas. Bu butun dunyoga ochiq signal. Biz ularni adil sud tamoyiliga qat'iy rioya qilgan holda javobgarlikka tortamiz. Hech bir urush jinoyati jazosiz qolmasligi lozim. Yevrokomissiya rahbari Ursula von der Leyen esa Yevropa ittifoqi Rossiya Ukrainadagi ehtimoliy harbiy jinoyatlarni tergov qilish va jinoiy javobgarlikka tortish uchun Birlashgan Millatlar tashkiloti shefligida maxsus mahkama tashkil qiladi deya xabar berdi. Biz ixtisoslashgan sud tuzish uchun xalqaro hamjamiyat bilan ishlashga tayyormiz. Ursula von der Leyen ushbu bayonotidan avval Twitterda uning boshqa bir bayonoti e'lon qilindi. Unda Ukrainadagi urushda 100 ming nafar Ukrain askari halok bo'lgani aytilgan. Biroq video tarzidagi bu tweet keyinchalik o'chirib tashlandi. Ukraina Rossiya harbiy va siyosiy rahbarlarini jinoiy javobgarlikka tortish uchun maxsus tribunal chaqirishni talab qilib keladi. Gaagada joylashgan xalqaro jinoiy sud fevral oyida urush boshlanganidan bir necha kun o'tib insoniyatga qarshi jinoyatlar va urush jinoyatlarini tergov qilishni boshladi. Biroq xalqaro jinoyat sudi Rossiyaning Ukrainaga bosqinini tergov qilish yurisdiksiyasiga ega emas. Ukrainadagi harakatlarni maxsus harbiy operatsiya deb atagan Rossiya tinch aholi nishonga olinganini rad etib keladi. Efirda ozodlik dasturimiz davom etadi. Rossiya mudofaa vazirligi rus harbiylarining Belarusdagi harbiy mashg'ulotlarda qatnashayotgani aks etgan video tasvirlarni yoyinladi. Vazirlik ma'lumotiga ko'ra, askarlar shartli dushmanga qarshi jang qilish bo'yicha tayyorgarlikdan o'tmoqda. Belarus mudofaa vazirligi 16 oktyabr kuni o'z chegaralarini himoya qilish uchun mintaqaviy guruh tarkibida 9 mingga yaqin rus harbiylari mamlakat hududiga joylashtirilishini e'lon qilgan edi. Avvalroq Belarus prezidenti Aleksandr Lukashenko Ukraina va G'arb tahdidlariga javoban Belarus va Rossiyaning birlashgan qo'shinlari Ukraina bilan chegara yaqiniga joylashtirilishini bildirgandi. Shuningdek, Lukashenko Belarus, Rossiya va Ukraina o'rtasidagi harbiy mojaroga qo'shilmasligini ham bir necha bor ta'kidlagan. Yaqinda u tinchlik muzokaralariga zarurat bor deb hisoblashini ham aytib o'tgan. O'z navbatida Ukraina bosh shtabi ham Rossiyaning Belarus orqali har qanday hujumga tayyor turish uchun Belarus bilan chegara yaqinida harbiy faollikni oshirishini ma'lum qilgan. Diqqatingizni Toshkentdan olingan xabarga qaratsam, O'zbekiston prezidenti Shavkat Mirziyoyev 30 noyabr kuni rossiyalik hamkasbi Vladimir Putin bilan telefon orqali muloqot qilgan. Prezident matbuot xizmati ma'lumotiga ko'ra, muloqot chog'ida O'zbekiston va Rossiya o'rtasidagi hamkorlikni yana ham kengaytirish va strategik sheriklik munosabatlarini mustahkamlashga oid dolzarb masalalar muhokama qilingan. Biroq Rossiya, Qozog'iston va O'zbekiston o'rtasida tuzilish ko'zlanayotgan gaz ittifoqi haqida ham so'z borganmi yo'qmi? Bu borada prezident matbuot xizmati xabarnomasida biror gap aytilgan emas. Uch tomonlama gaz ittifoqi tuzishga oid taklif Rossiya prezidenti Vladimir Putin tomonidan 28 yanvar kuni Moskvada Qozog'iston prezidenti Qasim-Jomart To'qayev bilan bo'lib o'tgan uchrashuvda ilgari surilgan edi. Bu taklifni To'qayev ma'qullagan, biroq keyinroq zarur natijalarga erishish uchun Qozog'iston tomoni masalaning mohiyatiga sho'ng'ib ko'rishi lozimligini aytgan. Kreml matbuot kotibi Peskov gaz ittifoqini tashkil etish tashabbusini prezident Vladimir Putin ko'targanini tasdiqladi. Peskovga ko'ra, uch davlat o'rtasida ittifoq tuzish zarurati gaz eksporti masalasini muvofiqlashtirish ehtiyoji ortidan paydo bo'lgan. Putin ayni paytda faqat muvofiqlashtiruvchi mexanizm tashkil etishni taklif qilmoqda. Ammo bu masalada O'zbekiston tomoni hozircha rasmiy munosabat bildirmadi. Rossiyada mobilizatsiya e'lon qilingan 21 sentyabrdan so'ng Qozog'istonga 400 ming rossiyalik kirib keldi. Ulardan 320 mingi mamlakatdan chiqib ketdi. Ayni paytda Qozog'istonda 100 mingga yaqin rossiyalik qolmoqda. Bu haqda Qozog'iston Mehnat va Ijtimoiy himoya vaziri Tamara Doysenova ma'lum qildi. Rossiya prezidenti Vladimir Putin 21 sentyabr kuni qisman safarbarlik e'lon qilgan ortidan mamlakatni 100 minglab rossiyalik tark etgani xabar qilingan. Jumladan minglab rossiyaliklar O'zbekistonga ham kelgan. O'zbekiston Davlat statistika qo'mitasi sentyabr oyining o'zida O'zbekistonga 78200 nafar rossiyalik turist kelgani va bu aprel oyidagi ko'rsatkichdan
2.7 barabar ko'pligini bildirgan edi. Ozodlik mobilizatsiyadan O'zbekistonga qochib kelgan rossiyaliklar haqida maxsus film tayyorladi. Agar filmni tomosha qilmagan bo'lsangiz, dastur so'ngida link taqdim qilamiz, albatta tomosha qiling. Bugungi anashular Ukraina mintaqa va dunyoda sodir bo'layotgan muhim yangiliklarni Ozodlikning YouTube va boshqa ijtimoiy tarmoqlardagi kanallari orqali kuzating. Videoga like bosish esdan chiqmasin. Omon bo'ling. Понаехали. О проведении в Российской Федерации частичной мобилизации. Понимаешь, мы же напали, и этот момент самый важный. Много узбеков приезжало в Москву, вот теперь много россиян приезжает в Узбекистан, вот. İki komnatlı icareler aldın 200 dolar idi. Hazır çünkü 350-400 dolar tölepimizdi. Cüdeyem kıyla yapmış. В целом, Узбекистан превзошел мои ожидания.